Assalomu alaykum. Hormanglar, ishlar bilan charchamayapsizlar. Mana shu zubur mata blogini moyini almashtirish uchun tagidagi tog'orasini yechib yuvdim. İçiden bir 15 gram plastik tabaklashgan qopqog'ini to'ldirsa bo'ladigan temirda askolkasi chiqdi. Mana chuqur joyda qotib qolgan ekan yig'ilib. Keyin mana moyni so'radigan trubkasini ham tozaladim. Usta maslahat bergan edi Jamol aka. U man berdi yechilar ekan. Mana bo'ldi bor ekan 20 19. O'shandan chiqar ekan. Xullas kalam. Moyda almashtirayotganda tagidan oqizib yuborgan bilan ichida qolar ekan da skolkasi. Endi mana moyni qo'yaman deyapman. 20 ga 50. Mana u suv nasosi motorini ham tozalaganda mana tog'orasini ichidan chiquvdi olib ketganimizdan keyin ochganda baribir temir shillak bo'ladi-da.